Hurmatli yurttaşlar, obunachilar. Sizlarga bugün o'rnatgan darvozamni ko'rsatib o'taman. Bu darvozamiz eniga 320, bo'yiga 380 darvoza bo'ldi. Shu fasondan deydiganlarga shu fasondan tayyorlab beramiz. Boshqa fason kerak menga deydiganlarga boshqa fason tayyorlab beramiz. Sizlarga istalgan turdagi fasonlarda tayyorlab beramiz darvozalarimizni. Bu darvozamizni endi tushuntirib o'tadigan bo'lsam, listlari 1.8, 6'ga 4'dan bo'lgan profillari, zamoklari APEX zamok qo'yilgan. Chekka stoykalari o'sha 8x8 profil qo'yilgan. Ekrandagi nomerlarga telefon qilinglar, Islom ustasi sizlarning xizmatlaringizda. Bugun 2 ta darvoza o'rnatishdik. İkincisini ham ko'rsatib o'taman video davomida. Endi chet davlatda yurgan akalarimiz bor. Endi qanday kelishamiz, nima qilamiz deganlarga akamizlar nomer o'sha ekrandagi nomerlarga telefon qilsa, Telegram emailimiz bor. Akaxonimiz joy xonadoniga borib, joyini o'lchab, akamizga muncha bo'ldi deymiz, shu narxini aytamiz. Agar ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bizga zakalat chiqarib yuboradi. Zakalatni olgandan keyin biz ishimizni boshlaymiz. Akamizni xonadoniga olib o'rnatamiz. Endi aka-ukalari ko'radi, darvozani agar bo'laveradi, ma'qul deydigan bo'lsa, pulni berishadi. Endi bu darvozamizni tushuntirib o'tsam, bu darvozamiz Sharmanka, listi 1-2. Endi listi anaqa g'idir-budir bo'lgan hisobiga, o'sha Sharmanka deyiladi. Bu darvozamiz nargi darvoza bilan fasoni bir xil, prosta listida farqi bor. Buni kvadrat metri 700 ming so'm. 650 ming so'm, uniki 750 ming, 800 ming so'm, o'sha 1.8 deganlar. Holati mana juda ham chiroyli chiqdi, ko'rib turibsizlar. Iloji boricha boshqa darvozalarimizni ham videosini tashlashga harakat qilamiz. Kraskalari o'sha hamburgerda siz ochilgan. Obizatelniy gruntovka sachilgan darvozalarimizga. Sizlarga ham albatta zakaz bersalaring, gruntovkalarni sachib, toza kraskadan sachib, o'sha toza devo laklardan sachib beramiz. Bunga ham APEX zamok qo'yilgan. Toza zamokdan. Endi kelishuvga bog'liqda o'zimiz oddiy o'rtacha zamok qo'yamiz. Agar ozgina qo'shib beradigan bo'lsa, shunaqangi zamoklarni ham qo'yib beraveramiz. Xonadon egalarining istagiga bog'liq. Bu darvozamizni qanaqa chiqishi, qanaqa fason bo'lishi. Yo'q, menga arzon darvoza kerak deydiganlarga arzon darvoza tayyorlab beramiz. 5 million, 6 million, 4 million o'rtasida bo'lsin desa, shunaqa qilamiz. Bu darvozamiz 10 millionga bo'ldi, nargisi 10 millionga bo'ldi. Chunki buni razmeri katta, lekin kvadrat arzonroq 700 ming so'm, narginiki endi listi 1.8 bo'lganini hisobiga 10 million so'm bo'ldi. Ikkala darvozamiz 20 million so'm bo'ldi.